yani ya'nihammasi metozga uchda mitoz bu hujayra sikli ya'ni mitozi degan ma'noni anglatadi ya'ni hujayrani bir bir hujayra paydo bo'lib to nobud bo'lib yoki ikkiga bo'linishgacha bo'lgan davrni metoz deyiladi ya'ni mitoz mitoz bo'lishidan avval albatta hujayra o'zini y yani o'zi itefa davrini o'tash kerak ya'ni interfaza davrini o'tib o'ziga ozqa moddalarni o'ziga zarur bo'lgan delka miqdorini oshirib zarur bo'lgan oqsillar vitaminlarga ega bo'lgandan keyingina hujayra ikkiga bo'linadi yoki yani bo'lmasam shu o'z hayotini tugatadi shu hujayra s endi hozir o'tadiganmiz birinchisi mitoz bo'lsa Me dão that...